Yo'lga palasa chizadigan va tepalarga kamera o'rnatadigan mutasaddilar diqqatiga iltimos. Hamma joyga qalin-qalin qilib palasani chizib, tepasiga 8 tadan kamera qo'ygan bilan ish bitmaydi. Hamma joyda yama. Moshinni moyini almashtirishga sharoit bor darajadagi yamalar. Ulardan olib qochaman desa palasaga tushadi. Zo'r variantini topgansizlar, malades. Xalq pulini ish zo'r. Omadinglarni bersin. Unaqa bo'lmaydi. Mana kecha o'zim kameraga tushib, noilojlikdan o'sha yamadan olib qochaman dedimda, palasani bosdim, palasani to'ylayapman. Balonim shishga beryapti. Azobni hamma yeyapti. Yo'q, kabuta ham Germaniyaga o'xshab bir yo'llar tekisan bu sportivniy mashinalar bo'ladi-yu, tagi mamchigina ko'tarilgan. O'shanda temirikan darajada bir tekis yo'l bo'lsa ekan, unga tekis qilib palasa chizib qo'ysanglar. Yo'q, yana palasani ham uzoqdan xira ba'zir ko'rinadi, shu svetoforga yetar yetmas qalin qilib mana shuncha 3 santimetrdan qilib qo'ygansizlar, balon uchsa-da duq-duq-duq bilinadi. Unaqa emas-ku, bunchalik insofilarni yemanglar, oldin yo'llarni tekis qilib yaltiratib qo'yinglar, o'shanga yarasha ana undan keyin palasalarni bo'lsa mayli shtraf deb jarimalarga to'lattirib mazza qilib o'tiringlar. Unaqa emas, birinchi hamma yamalarni qilib yo'llarni tekis qilib qo'yinglar. Palasalarni chizishdan oldin insof ham kerak. Kelasan shu palasani oppoq qilib palasalar chizilganda tepasidan 25 ta kamera har tomondan. Uyat-e.